Assalomu alaykum, opa. Va alaykum assalom. Qalaysiz, yaxshimisiz? Yaxshi, Xudoga shukur. Так, kelganingizda sizni nima bezovta qilgan? Kelganimga o'ng oyog'imga juda achishib og'riq beryotgandi. Orqalab man yurolmay qoluvdim. Ko'pga yurolmay, o'tirib, turib, shu yerda yurayotgandimda, juda og'riq kuchli edi. Qachondan beri? Bu dekabrdan beri bo'layotgandida. Dekabrdan Dekabrdan beri. beri. O'tgan yili bir bo'luvdimda, yaxshi bo'lib ketuvdi. Ukol dori olib, bu yildan umuman qo'ymadi hamda. Ukol dori oldim ham, oyog'imni qo'yavermadi. Og'riq beraverdi. Лечение oldingizmi? Лечение oldim. Лечение vaqtinchalik yordam berdi, ta'sir keyin yana qilmayapti-da. boshlandi. Ha, ta'sir qilmay yana boshlanib ketyaptida. Shuning uchun Keyin bu yoqqa keldingiz. Bu yoqqa Bizni qayerdan ko'rdingiz? Instagramdan ko'rib, Instagramda ko'rdingiz. Operatsiyalarni ko'rib, ismini yozishib, analizlarni, nimalarni tayyorlab, MRTlarimni shunga qarab keling dedingiz. Kelib, ha, Xudoga shukur, og'riqlarim ketdi, o'shlar qoldi, bemalol yuryapman. Yaxshi, nima? Yaxshi. Operatsiya og'ir bo'lmadimi? Qiynalmadingizmi? Yo'q, operatsiya umuman bilganim ham yo'q, sezganim ham yo'q umuman operatsiyani qanday bo'lganini ham. Operatsiya qachon bo'ldingiz? Operatsiya kecha bo'ldim. Kecha bo'ldingiz. Bugun Kecha уже bo'ldim, ketyapsiz. Bugun javob beryaptilar. Yaxshi, sog' bo'ling, kasal Rahmat. bo'lmang, boshqa kasal Rahmat. bo'lmang. Xo'p, Sizga ham sog' bo'ling. sog' bo'ling.